Они вчера проводили встречу. Я просто не могла быть на этой встрече. Но вот сегодня захотели еще раз провести встречу с небольшими а, поздравлениями. А, а, Лен, а гости из Дживака что там делают у вас на встрече? А Делноза как <свечес> учится в да. ними. Понятно, хорошо. Диалноз понятно. проявляет активность. Да, Дилноза, да, Дилноза, да, тебе уже давно пора выходить на директора, так что давай, дорогая, включайся, хватит Дай там сочковать, да, хватит <laughs> да, обязательно. Вставать. у тебя есть все для того, чтобы быть директором, так что давай, давай, рада тебя видеть, мы просто виделись воочию с Дилнозой, я приезжала к ним в Джизак, она организовала встречу в кафе. Она была там переводчиком, собрала большое количество людей. То есть я знаю точно, что у нее есть организаторские способности. Поэтому, как бы, знаете, говорю лично сейчас для нее знаю уже эту девочку и думаю, что у нее все должно получиться. Надира да, я тоже уже узнала, но не видела. Вот да, Надира у нее ну, тоже есть такая особенность, она очень активная. И у нее есть, у Надиры вот тоже все предпосылки для того, чтобы быть директором. И, Надир, я думаю, что то, что ты собираешь команду, и что это твоя инициатива, это вообще круто, это точно лидерская позиция. В общем, ты большая молодец, так и нужно всю свою команду собирать, это обязательно. Спасибо большое. Угу. Вот, ну что, представьте мне еще девочек, которые вышли на встречу, кто есть кто. Вообще, девочки, девочки, вам очень повезло, что у вас Надира, что Фатима и Надира вместе с вами. Фатима, тоже расскажу ей немного несколько слов про Фатиму. Я ее тоже не знаю, но она меня уже зовет к себе в самарканд, она уже пригласила меня к себе домой. Так что, ребят, сто процентов, когда я приеду в самарканд, я буду у Фатимы в гостях. Это я уже для себя определила, потому что я очень хочу к ней. Попасть, а это человек, который всегда располагает к себе. Вот знаете, вот ну, с ней, когда общаешься, очень приятно тоже с Фатимой общаться. И она, вот если Надира, она такая активная, у нее энергии много, она такая вся, знаете, как живчик такой, как будто с батарейкой. У нее такая батарейка, все время она работает, не иссякает. Фатима, она такая спокойная. Она, ну, может быть, да, она внешне спокойная. На самом деле, мне тоже кажется, у нее внутри там есть что-то такое, какой-то живчик, но она более такая, знаете, вот как это сказать, более, ну, даже не слово серьезно, неправильно, потому что надир тоже серьезная, а вот она какая-то более такая, ну, Лен, подбери мне слово. Сдержанная, может быть. Да, может быть, да, сдержанная. Это очень возможно, эмоциональная. Да? Она такая, не такая эмоциональная, да, как Надира, более такая сдержанная, и, но у них получается очень хороший тандем. Вот они вместе они, ну, они прям вот реально получается как нужно, они вот прям как пазлы сложились, два пазла, да, на Фатима и Надира, и вот они раз так и встали, эти два пазла, в общем, это очень классная команда, так что, девочки, вам очень повезло, что вы в команде вот у Фатимы и Надиры. Ну, и я не могу не сказать прям пару слов о Лене Михайловой, это тоже, кстати, такой живчик, она уже имеет огромный жизненный опыт, и при этом она остается с душой вот как бы подростка, то есть вообще у нее близняшка есть тоже, вообще другая, полная противоположность ей, по энергетике Лена она тоже как батарейка, в общем, ее не остановить, она как такой подросток, да, вечный, вот, но при этом она, знаете, такая вся правильная, у нее все по полочкам разложено, у нее все должно быть системно, ну, то есть вот такая. И вот получается, что и это тоже ваш наставник, который вам помогает этой команде, и вот это вот уже даже не тандема, а такой тройной, да, тройка такая наставников, в совокупности дает, приводит и приведет вас, девочки, к тому результату, да, который, ну, о котором вы, может быть, даже сейчас и не мечтаете, да, но вы обязательно это все получите. Вот такая вот небольшая да, знакомство с вашими наставниками. Я э, очень да, счастлива, ну, да, что да, да. у нас в команде такие люди. Я прям безумно счастлива, что я встречала их на своем жизненном пути. В общем, радуйтесь, что вы в, в клевой команде, в хорошей классной команде. Спасибо большое.

Öçürdüm, oturdum. Buldum. Fatima, Yelena apa etkilerini bir de tercüme kabir etsin mi ki en Yelena apa'nın etkilerini tercüme kabir etsin mi başlayayım mı? <laughs> Aha, madde Aha bu. aha kelinglar unda unchalik ko'p kuttirmaymiz va bugungi uchrashuvimizni boshlaymiz bizni zapis ketyapti kirolmagan insonlar demak zapislarimizni ko'rishlari mumkin demak biz bugun o'n ikkinchi katalogni kecha yakunlab oldik va bugun уже o'n uchinchi katalogni bismillohi rahmani rahim deb boshladik o'n uchinchi katalogni boshlanishida mana shunday kichkina uchrashuv o'tkazyapmiz bu uchrashuvimiz kichkina bo'lishiga qaramasdan shunchalik biz uchun shuhratli uchrashuv sababi bugun bitta emas ikkita bizani rahbarimiz ya'ni svetlana gelo ikkikara bian direktor va yelena mixaylova bizni direktorlarimiz biznikiga mehmonga kelishgan desak ham bo'ladi demak dastlab keling o'n ikkinchi katalogning ikki ming yigirmanchi yildagi o'n ikkinchi katalogimizning yakuniy natijalari bilan tanishib chiqsak fotima opa hammaringiz xush kelibsizlar svetlana opa yelina opa sizlarga kattakon rahmat vaqt ajratib bizlarni komandamizga kirganlaringiz uchun boshlaymiz ar bo'lmasa bu hozir o'n ikkinchi katalog yopilishini hammani tabriklayman endi slaydlarimizni qo'yib bersangiz aha demak o'n ikkinchi katalogda bizda новичоk bo'lgan nовичoklarimiz kim olgan hammasini hozir bilib olishlaringiz mumkin aha demak ushbu slaydda kim bizni komandamizda o'n ikkinchi katalogda yangi registratsiya bo'lgan bo'lsa mana hozir qatnashayotgan insonlar orasida ham o'z ismlarini ko'rib turgan insonlar bu yerda mavjud kim qatnashayotgan bo'lsa ularga katta rahmat aytamiz demak o'n ikkinchi katalogdan keyin новичокlardan keyin bizda e, zakaz urgan insonlar bor mana shu новичокlar orasida o'z zakazlarini aformit qilgan insonlar bor hozir ular bilan ham birin ketin tanishtiramiz va dastlab новичокlar uchun спонсорский sovg'a qo'yilgan ya'ni ə, sponsorimiz fotima opa va direktorimiz yelena opalarning tashabbuslari bilan faqatgina bizning komandamizdagi новичокlar uchun alohida sovg'a qo'yilgan bu boshqa komandadagi новичокlar uchun ajratilgan sovg'a emas demak yuz ball qilgan Navichoglarimiz uchun lashon qo'yilgan edi bir ball qilgan navichoglarimiz uchun atir qo'yilgan edi mana bu rasmda ko'rib turgan atirlaringizdan biri va lashonlaringizdan biri sizga shunchaki спонsorский sovg'a ko'rinishida ajratilgan edi va qolgan hammalar uchun nоvichoklar uchun oldin registratsiya bo'lganlar uchun ishlab kelayotganlar uchun yana bitta super aksiya qilingan bular ham sponsorskiy aksiya hisoblanadi sharti shaxsiy bir yuz ellik ball qilish va kamida uchta shaxsiy taklif qilish va ularni shak sohalarga yo'naltirish ya'ni ularni eng kamida yuz ball qilishlariga rag'batlantirish kerak edi va mana shunday qilgan insonlar uchun piyola nabor sponsorlik sovg'a sifatida qo'yilgan edi kelinglar endi o'n ikkinchi katalogda o'zlarining dastlabki yurishlarini qilgan ya'ni dastlabki harakatlarini boshlab dastlabki buyurtmalarini ro'yxatdan o'tkazgan insonlarimiz bilan tanishamiz bu yerda hozir ikkita ism familiya rahmon va shahloxon va hasan hasanova hadichalar demak yuz ball qilib yuz ball bal, va undan yuqori qilib стартовый programma bo'yicha birinchi bosqichni bosib o'tgan ikkita ishtirokchi bor oramizda ular Karim va zulxumor va Sherxon va saidabonim tabriklaymiz <coughs> demak ular kompaniya tomonidan beriladigan dastlabki sovg'alarga ega bo'ldilar o'ylaymizki mana oramizda bu qumor bor ular уже zakazlarni qabul qildilar va shak sovg'alarini ham uже ochib ishlatishni boshladilar demak bizda yana bitta quvonchli holat muvaffaqiyat zinapoyasining birinchi pog'onasini bosib o'tgan ya'ni 3% lik xizmat bahonasiga, muvaffaqiyat bahonasiga ko'tarilgan insonlar bor oramizda kelinglar ularni ham qarsaklar bilan e'lon qilamiz demak bular uchta xalyarova dilafruz va zulxumor va Dilbar. Tabriklaymiz. 3% lik bahonani, dastlabki pog'onani bosib o'tganinglar bilan keyingi zinapoyalarni poyalarni shaxsan shaxan harakatlar bilan tez tez bosib o'tishlaringizga juda ham juda ham tilakdoshmiz demak pochimr keling endi siz e'lon qiling shuni bizlarga mana o'n ikkinchi katalogda lider prodajamiz sotuv bo'yicha zakaz bo'yicha lider proдажаmiz egasi bu e, haydarova dilafruz 288 yuz ball bilan лиderский e, pog'onani egallab turibdilar. turibdilarni tabriklaymiz xalyarova ha, dilafruz ha xaliyarova dilaruz haliyarova hali dilafruz mana fotima opa oramizda bor dilafruz sizni tabriklaymiz siz uje bizni komandamiz ichida rekord o'rnatdingiz hozircha 288 yuz ball qilgan inson yo'q ko'ramiz mana bu 13 uchinchi katalogda kim sizni rekordingizni yangilar ekan dilafruz bu pog'onaga erishganingiz uchun sizni qurib qo'ymaymiz sizga sovg'a bor oriflaim logotipi tushirilgan o'ttizta paket sizga спонсорский sovg'a sifatida xorazmdan jo'natiladi tabriklaymiz demak keyingi bizni sovg'a olgan insonimiz bu fotima opa e'lon qilin a ho'p keyingi insonimiz yana bitta komandadoshimiz ellik balini qilgan sovg'a atir jo'natamiz sizga xorazmga nasib bo'lsin tabriklaymiz ishanba <tila> kuni yuboraman tabriklaymiz sovg'alar bilan tabriklaymiz demak juda ham xursandman новичокlarimiz shunday sovg'alarga mm, sazovor bo'lganliklaridan bu yana bir bor eslatib o'tamiz kompaniya tomonidan beriladigan shag sovg'asidan tashqari sizga beriladigan skidkadan tashqari sodiqlik dasturi bo'yicha oladigan sovg'alaringizdan tashqari sпонsoрский sovg'a kimga yoqmaydi hammaga nasib qilsin sog'alar. va keyingi g'olib insonimiz sherxonova saida menimcha hozir bular oramizda yo'q mayli zapisni ko'radilar sherxonova saida ham o'zining dastlabki 100 ballini aformit qildi va спонсорский sovg'a sifatida mana shu лассonni ajoyib парфюмерный lasсoнni qo'lga kiritdi tabriklaymiz Tabriklaymiz, Saida. endi shuni o'ziz e'lon qilasiz a opa e'lon qilaman endi Husayna nodira va nodira qizimiz shaxsiy 150 ballni qilgan va shaxsiy uchta taklif qilib ularni 100 ballik start TV bosqichdan o'tishlariga ge yordamlashgan shuning uchun u kishiga shaxsan mening sovg'am piyola nabori xorazmga yetib boradi bo'lsa. <laughs> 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 juda yam zo'r hamma yaxshi kayfiyatda katta rahmat mana shuncha odam bizni tabriklayapti hammani tabriklayman sovg'alar bilan rahmat fotima opa rahmat ilohim hamisha qo'lingiz shunday ochiq bo'lsin saxiy bo'lib hamisha alloh tomonidan sizga ham shunday saxiylik yog'ilaversin demak yana bir bora hammani o'n ikkinchi katalogning muvaffaqiyatli yakuni bilan tabriklaymiz hammaga follik uchun rahmat va bismillohi rohmoni rahiym deb o'n uchinchi katalogni bugundan boshladik bugungi kun juda ham tarixiy sana kimni mikrofoni yoniq turgan bo'lsa iltimos o'chirib qo'yinglar zapisni sifati buziladi kimlardir tomonidan shovqin kelyapti rahmat <laughs>. hammaga demak bugun o'n uchinchi katalogni o'n uchinchi числоda boshladik va bugun годовщина nishonladik mana youtube kanalida kim ko'rgan bo'lsa juda ham chiroyli bayram uchrashuvi bo'ldi juda ham chiroyli sovg'alar ulashildi viktorinalar bo'ldi juda ham ko'pchilik xursand bo'ldi juda ham ko'pchilik o'zi uchun motivatsiya oldi juda ham zo'r bo'ldi fohima opa siz qatnashdingiz a ha ko'rdim savollarga javob berdim lekin yutuqgamai shu ulgurmadim ko'p savollarga ulgurmadim lekin unaqa qiyin savollar bo'lgani yo'q hammasi o'zimiz biladigan chiroyli chiroyli savollar demak mana bugundan start deb o'n uchinchi katalogni boshladik va o'n uchinchi katalog uchun qo'yilgan aksiyalarni fotima opa bitta e'lon qiling novichok uchun aksiya o'sha teri uchun lasyon i yuz ball qilganlarga ge, i bir yuz ellik ball qilganlarga ge, shaxsiy ball bir yuz ellik ball qilganlarga ge, sovg'a bu ponsoрский sovg'alarimiz ha faqat новичок uchun o'tgan safar sovg'a olganlar <laughs> endi sizlar keyingi bosqichga harakat qilinglar <laughs> buni siz hay buni ham nima qilayli bu ham meni shaxsan sponsorсkiy sovg'amiz kim shaxsiy bir ellik ball qilsa bu новичкокlar uchun va hamma komandadoshlarimiz uchun shaxsiy bir ellik ball qilib uchta shaxsiy taklif qilib va ularni bosqich sovg'alarga olib chiqsa mana shu şu, иmenно shunaqa emas shunga o'xshash bugeteriyaнабор sizlarga yuboraman hammalaringizga omad tilab qolaman ura zo'r aha demak shuni uh, men e'lon qilaya juda ham yaxshi ko'raman shu aksiyani uh, bu boshlangandan juda ham xursand bo'lganman uh, buni kuzgi aksiya deb nomladik uh, to'rtta katalog davomida ketma ket shaxsiy 150 ball qilgan inson mana shu uh, ko'rib turgan sovg'alaringizdan bittasini tanlashi va uni spоnsorsкий sovg'a sifatida qabul qilishi mumkin biz mana shu bir yuz ellik balni shunchaki kompaniya beradigan chegirmalar uchun ham qilamiz to'g'rimi lekin qarang qanday hozir bizga motivatsiya berilyapti ham bir yuz ellik balni shunchaki qilamiz o'zimizni ishimiz majburiyatimiz uchun ham o'sha ketma ket qilganimiz uchun sponsorski sovg'a olamiz bundan ortiq ishlash uchun motivatsiya bo'lmasa kerak menga mana o'zimga shaxsan yozishadi mana internet magazin gruppamni ko'rgan insonlar siz bu narsani qayerdan olasiz buni qayerdan olasiz bu ma'lumotlarni qayerdan olasiz и man aytaman mana shunaqa ajoyib sponsor direktorlarim bor hamma ma'lumotlarni o'shalardan olgan holatda bu narsalarni qilaman desam hay bizda u narsa yo'q bizda bu narsa yo'q xudoyimga shukur deyman shunday bilimli va komandasi uchun jon kuydiradigan insonlarni komandasida ishlayotganimdan juda ham xursandman rahmat fotima opaga direktorlarimizga mana o'zlarini shaxsiy vaqtlarini ajratgan holatda necha yuz ming kilometrlardan biz bilan bog'lanib bizni gruppamizga mana shunday поддержка berayotganlaridan juda yam xursandmiz mana bu kuzgi aksiyamiz o'tgan katalogda ya'ni o'n ikkinchi katalogda boshlandi kim o'n ikkinchi katalogda bir yuz ellik va undan oshiq bal qilgan bo'lsa уже bu aksiyaga kirdi o'n uchinchi katalogdan ham xuddi shunday o'n uch o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n olti deb ketadi endi de bizniki o'n ikki o'n uch o'n to'rt o'n beshda tugadik o'n oltida xudo xohlasa sovg'a topshirish marosimi bo'ladi xudoyim o'sha kunlarga yetkazsin demak qaranglar o'n ikkinchi katalogda kuzgi aksiyaga kirgan ishtirokchilar kulshatova kamola gaipov alisher husaynova nodira xaliyarova dilafruz absalomova dilbar karimova zulxumor mana shu ishtirokchilarimiz bir yuz ellik ball qilishdi tabriklaymizr va tabii. o'z o'zidan mana shu kuzgi aksiyaga kirib ketishdi demak bu yerda bir to'rt degani to'rtta ketma ketlikdan уже bittasi ketdi yana uchtasi bor va qolgan ishtirokchilarimiz bu yerda ismi yo'q ishtirokchilarimiz aslo aslo xafa bo'la ko'rmang siz o'z foyligingizni 13 uchinchi katalogdan boshlashingiz va mana bu ro'yxatga qo'shilishingiz mumkin to'g'rimi Fatima opa to'ppa to'g'ri har katalogning oxirida bu ro'yxatni yozy yangilab boramiz aha demak bizda slaydlar hozircha shular Fatima opa keling endi slaydlar tugadi mm endi hammalaringizni 13 uchinchi katalog boshlangani bilan tabriklayman hammalarimiz ertadan bismillah deb boshlaymiz rekrutlash odam taklif qilish ertaga bizlarga <laughs> yana bitta yangilik marafon prodajamiz boshlanadi hammalaringizni kutib qolaman o'sha marafonda hammamiz qo'lni qo'lga berib birgalikda komanda bo'lib o'sha yerga qatnashaylik e, ko'p narsalarni o'rganasizlar qancha shu marafonlarga qatnashalaringiz o'zingiz uchun foydali ma'lumotlar olasizlar keyin yana bitta e, kanalimiz bor студия красоты o'sha yerda ham уже mana bugun svetlana opa ma'lumotlar tashlashni boshladilar o'n uchinchi katalogdagi barcha mahsulotlar haqida ma'lumotlar bor uni olib o'zbekchaga tarjima qilib o'zingizni kanalingizga gruppangizga mana internet magazinlaringizga tashlasangiz bo'ladi keyin hamkorlikda tovara abaro qilsangiz ham bo'ladi o'sha yerda hamma narsa bo'ladi hammalaringizga omad tilayman ilohim o'n uchinchi katalogni ham yaxshi natijalar bilan endi uch foiz emas hammalaringiz to'qqiz foiz menejerlik lavozimida kamida menejerlik lavozimida yopishlaringizni istayman hammalaringizga omad fotima opa mehmonlarga so'z beraylik Светлана, uh -huh. э, Светлана пай, можете елена. поздравить, потом Елене дадим слово. Микрофон! Светлана, микрофон выключен. Девочки, скажите, я могу еще вам знаете что сказать? новости, которые у нас будут в этом каталоге, чтобы сразу да, да. переведете. Да. Да, да, Давайте да, да. с них начнем. Да, хорошо? Значит, смотрите, девочки, уже сегодня, сегодня началась прокачка продуктовая в чате «Студия красоты». Переводите, я буду по, по, по частям. Мы mm будем -hmm. krasaiga o'n uchinchi katalog mahsulotlari haqida уже ma'lumot tashlashni boshladilar hammalaringiz kiringlar keyin kim qo'shilmagan bo'lsa silkasini gruppaga tashlaymiz в течение трех дней там будет прокачка продуктовая в течение трех дней мы будем рассказывать о самых интересных предложениях тринадцатого каталога

а ah, каждый mm -hmm. должен начинать с изучения продукта svetlana opa aytyaptilar ko'plaringiz bilaman ruschani tushunmaysizlar bizlar komandamiz bilan mana kamola nodira man sizlarga o'zbekcha перевод qilib tashlaymiz xohlasalaringiz gruppaga xohlasangiz manga lekin har -hmm. bittangiz o'sha haqida o'rganishlaringiz kerak chunki ertaga sizlarga so'rashim mumkin mana hozir bizda navej nave naboriningvi chiqyapti ertaga sizga klient so'raydi bu qanaqa новинка bu nima e, nimasi bor yuzga foydasi bor deya yo'q men bilmayman deb o'tirmaysiz shunda sizga oson bo'ladi ha mana bu mana bu uchun yuzning dog'i uchun yo quruq yuzlar uchun yoki tanalka so'rashligi mumkin shunda siz shoshib qolmaysiz o'sha mahsulotlar haqida haqida uning foydali jihatlari haqida faqat shu bilib olishlaringiz mumkin да теперь смотрите у меня к вам есть вопрос посмотрите пожалуйста на меня и скажите сколько мне лет кто догадается вот будет победителем викториныда hozir svetlana opa suerni o'zida aksiya o'tkaya hozir ukishiga qarab Ну давайте, рискуйте угадывать. По виду восемнадцать. Папашка, кто слабенький? Настя пишет в чате, может быть, будет быстрее. Давайте, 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 пишите. Кто ближе, да. сейчас посмотрим. По виду восемнадцать. По виду восемнадцать по паспорту. Не, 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 тут. давайте только, давайте прям реально, вот ну только честно. Сорок пять. Или гетейш. Не, Оля, или это сорок пять. Спасибо ah. большое. Значит, смотрите, мне мне 56 лет. Переводи. пятьдесят. Или это ты да а yeah, yeah. теперь смотрите, ребят, uh -huh. oh, смотрите, какая интересная штука. <laughs> я вам сейчас расскажу одну интересную историю. Вот, переведите, пожалуйста, да? Когда я была в Стокгольме, это было на 45-летие компании. Сейчас компании 50, а на 45-летие, это ну, было 6 лет или сколько уже, 7 лет назад, компания проводила конференцию в Стокгольме.

shvetsiyaning poytaxti aristoen vatani да и тогда тогда впервые появился появилась серия пока тогда еще не было всех этих линеек а была только экологен o'sha vaqtda nave liniyasidan faqat ekolagen nimasi bori bo'lgan boshqa hech qanaqa liniyasi bo'lmagan o'sha noegni ekologen nimasi to'plami bo'lgan И я уже пользовалась этой серией, и уже у меня был хороший результат. Да. И я, в общем-то, решила проверить, сколько мне там был такой аппарат, когда ты лицо свое, кладешь, и тебе там сканируют все, и компьютер выдает твой возраст по коже. u yerda shunaqa apparat bo'lgan u kishi qiziqib ko'rganlar o'sha yerda yuzingizni tutsangiz сканировать qilib sizni yuzingizni yoshini aytadigan apparat bo'lgan коmпьютер первое говорил сколько тебе лет и второе давал рекомендации чем из olifeim надо пользоваться kompyuter birinchi navbatda yoshlarini aytgan keyin o'sha o'zining maslahatlarini bergan yuzga nima qilish kerak tavsiyalarini bergan и я конечно же захотела проверить посмотреть протестировать что мне скажет мне этот аппарат bu kishi qiziqib o'zlarini qanday desam endi xohlaganlarda qani nima deydi shu apparat men yuzim haqida deb qiziqqanlar Мне тогда было, ну считайте, 6 лет назад, ну лет 50, наверное, да, получается. Mm -hmm. Ну да. Мне mm -hmm. mm -hmm. компьютер сказал, что мне 39 лет Computer, по На тот момент я пользовался Reflame уже более 10 лет только Арифлэйм. Поэтому результат Арифлэйм на моем лице. Да, да. Живой пример. Светлана, и ты да. моложе своего супруга. Да, но мой супруг меня молочил на 9 лет никто не говорит. fotima opa hozir zoom tugaydi 30 sekunddan keyin bitta kirib chiqamizmi Ha. hali Yelena opa ham gapirishlari kerak ребят это история почему надо пользоваться новой.